Nido, hayqiraman tog'lar bag'ridan. Gumburlagan sado keladi, ona yerning otash qaridan. O'g'lim degan nido keladi. O'g'lim, vujudimni chulg'ar alanga, bo'g'zimga tiqilar hayajon. Mana men o'g'lingiz, dardli olamga. Sizdan tanho yodgor, so'ylang otajon. So'ylang, bir daqiqa quloq solayin. Ovozingiz tinglab duyolmaganman. Bir marta yo'qotib topa olmaganman. Xayolimda tiklab olayin. Otajon, men axir qutluq bu so'zni 20 yil olmadim tiliga. 20 yil saqladim dilda. Armonli o'g'lingiz tinglaydi sizni. So'ylang, eshitaman. Vujudim tilga yuragimni yoqar o'tli istirob, ammo ko'zlarimda bir tomchi yosh yo'q. Bag'rim uyib, bu kun menga bermoqda azob. Sizni ko'ksingizni teshgan qora o'q silqib oqayotir ko'kragimda qon. Qalbim o'rtamoqda so'ngsiz armonim, yurak qonim bilan bitgan dostonim. Sizga bag'ishladim otajon. Xayoling tumanlar pardas aro, yillar ko'z oldimda charx urayotir. Qishloq ko'chasidan zanjidan qaro olov bolaligim yugurayotir. Dunyo qayg'usiga bo'lmagan ashno, qahqah urayotir, barq urayotir. Bilmas boshi uzra bulutli samo, chaqmoq chaqayotir, guldirayotir. Bilmas yaralangan majruh dunyo, qasos surayotir, bon urayotir. Qadamlar, qadamlar, og'ir qadamlar. Etiklar zarbidan titraydi tuproq. Qayerga ketmoqda shuncha odamlar. Nahotki yo'llari shunchalar yiroq. Ana, ko'rayapsanmi mening dadamni? Dada, ovozim hech chiqmaydi, biroq yuguraman ortga ketar qadamlar. Yig'layman, ko'zimga kelmaydi namlar. Murg'ak vujudimga faqat zo'r titroq, bo'g'zimda alamlar, achchiq alamlar. Yo'ling o'rtasida turibman shu choq, poyezd qichqiradi, to'xtang odamlar. Qayga ketmoqdasiz, qani dadamlar? Tepamda yonida zangori chiroq. Cho'chib uyg'onaman onam qoshimda, mehribon qo'llari otash boshimda. Nega yig'layapsan yolg'izim qo'zim? Tun uzoq uxlay qol, ko'zlaring yum. Orom ol, men senga allalar aytay. Tongda peshonangdan o'pib uyg'otay. Ana derazaga qo'nibdi xilol. Boshingga egilib so'rmoqchi savol, sening kiprigingga sochmoq bo'lib zar. Xilol tergasida o'ynar yulduzlar. Men sening baxtingman deganday go'yo.